İşlet olamam degen savoldu bir adı. Ha, bunu toluq. Umumən düşünməgən adam bizgə aloqaga çıxadı. Biz aparatı oboramız seriyoları bilən. Aytamız, nima kerak, süt bilən şəkər tayyorlayıb qoy, qalğan seriyonu oborayapmız deyib aytamız. Özbekistonda xohlagan burçagidan telefon qıladı. Zalog olunmaydı. Hamma bir-biriga ishonadi. Mujik bir-biriga ishonadi. Aytiladi, biz olib borib, ko'plar ishonmay, olib kelarmikan? Yo'q, telefon qiladi. Konkretni gaplashib olamiz, lokatsiya tashaydi, biz olib borib. Oppa! Oilaviy biznes oqtar yuradilar, nima? Akalar, yozning g'amini qishda yeydigan maqol bor, qisqacha bo'lsa ham. Qaranglar, yozning kunida kanikul boshlansa, o'g'illaringiz bo'sh bo'lib qoladi, ya'ni nima ish qilishni bilmaydi. Top o'ynab, cho'milib, qorayib ketadimi? Undan ko'ra xullas frezerni olasizlar, akalar, kuniga 500 ming so'm topsa bo'ladi. Qanday qilib deysizlarmi? Mashina to'liqroq qilib tushuntirib beraman. Sababini qaranglar. Bu 220ligi 380 bo'lish shart emas. Eng qiziq tarafi oddigina sut bor-u, sutni pul qilasiz. Eng yana zo'r tarafini borini aytaman. Bu mani o'zimni soham, ya'ni suv sohasiga kiradi. Men o'zi suvni pul qiladigan biznesda yuraman, ya'ni ayron, limon, xullas ashunaqa ishlar qilaman. Bu ham xuddi o'shunaqa soha, ya'ni nech pul topsiz, bir primerni hisoblayvering, 1 million pul tushsa, bir kunda sizga 700 ming so'm pul qoladi, 300 ming so'm rasxod bo'ladi. Shu to'g'risida to'liq ma'lumot beramiz, yo'qsa like bosib, do'stingizga podlistsiya qilinglar. Videomizni boshladik, endi Oribjon akamdan video to'g'riroq suhbat olsak. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Oribjon aka, to'g'rimi aka? Aka, frezerlarimiz, biz aytdikki, 220da ishlaydi dedik. Bu rostdan 220likmi? Birinchi savol aka. Oddiy 220 rozetkada ishlaydi. Qulay tomoni, xalqqa qulay qilib chiqarilgan. 3 yildan beri shu Emonni mana shu brenddan olib kelyapmiz. Nimaga Emon 3 yildan beri? Probadan o'tdi. Ha, garantiyasi bor. Probadan o'tdi. Shundan beri shuni olib kelyapmiz. 3 yildan beri sotyapmiz. Hali parod qilgan yo'q. Ha. Demak, odam olgan odamlar sizga jalba bermagan. Yo'q. 1 soatda 200 ta marojni garantiya chiqaradi. Ha, mana shu narsa. Undan ziyod chiqarishi ham mumkin. Minimalni 200 ta maroj. Siz minimalligini aytyapsiz. Endi maksimum nechtacha chiqaradi endi? Buni aytib qo'yamiz, yaxshi endi. Ishlasa 300 ta 400 ta chiqarsa bo'ladimi? Chiqarsa bo'ladi. Faqat endi tez-tez jagadun joy bo'lsa. Ha, joyga lokatsiyaga ham bog'liq. Endi buni qarang, ras ketdi suhbat yetyapti qarang. Buni oysa mobodo kimdadir bundan sal kattarog'i ham bormi? Katta partiyalar orqadami, skeletni orqasida turibdimi? Nima ichida bormi? Hozircha yo'q. Chunki xalqqa narxi ham to'g'ri kelish kerak. Bu arzonroq varianti. Hamma bob. Hamma ham 4000, 5000 dollarga marojni apparat olib ishlatishga hisob chiqmaydi. Ha, ikkilanadi. Pul bo'lishi mumkin. Uncha pul sarflashga ikkilanadi. Bu nech pul bu? Narxini aytib o'tavering. 1700 dollar bilan boshlaydi. 1700 dollar beradi. Telefon qiladi kimga kerak bo'lsa, adres aytadi. Biz zalog olmaymiz. Aytilgan joyga olib borib, retsept bepul o'rgatamiz. Buni olgan odamga 500 dollarlik retseptni bepul o'rgatamiz. Aytilgan joyga olib boramiz. Korobkani ochib, ishlatib agar zavodskoy brak chiqsa joyiga almashtiramiz. Ishlasa, ishlatib, topshirib, retseptni o'rgatib, o'sha o'ziga pul olamiz. Buni hop o'rnatib bergandan keyin, hech bo'lmasa 5 kunmi, 10 kunmi qandaydir garantiyalaring bo'ladimi? Bor, 1 oy servis garantiyamiz bor. 1 oy ichiga nimadir bo'lsa, biz javob beramiz. Chunki bu 3 yillik probadan o'tgan. 1 yil ham garantiya bersak bo'ladi. Hamma har xil ishlatadi. Urintirib oladi. Urintirib, noto'g'ri ishlatib qo'yib, buzib ham biz bo'yinga qolmaysiz kerak. Bir oymi, bir oy javob bera olamiz. Odamlar bir yillab deyapti, lekin javob bera olmaydi. U yolg'on gaplar. Yolg'on gap yo'q bizga. Bir xil joylar bir yilda yolg'on gapiryapti. Endi qarang, xo'p, aka buni ishlatmoqchi bo'lsa, xo'p, bu 220 to'liq bo'lish kerakmi yo to'k o'ynaydigan joylarda ham qo'ysa bo'ladimi? 150 to'kda qo'yib bo'lmaydi. Xo'p. Kami 200 bo'lish kerak, 200dan boshlanib baland bo'lish kerak. Agar to'k kam bo'lsa 100 dollarlik, 110 dollarlik stabilizator qo'yadi. Ha, mashina o'ziga. Ha, ishlaydi. Endi ashu joyga bitta qo'shimcha ketaman, to'g'ri aytyaptilar, sababini aytib o'taman. Qarang aka, menda o'zimda anaqa sok apparat bor-da aka. Mana shu sok apparat, bu ayron apparat aka. Haqiqatdan ham to'k past bo'lsa bular qiziydi. Mana erkak machasiga aytaman. Shunaqa. Shuning uchun bu zo'r gapni aytdilar. Agar misol bu
aparat olmoqchi bo'lsalaring, aparat olganlaringda to'g'ri tushunasizlar, to'k past bo'lsa, ne to'lki bunaqa aparatlar, o'sha xaladin uyingizda xaladin ham, televizor ham kerak bo'lsa qiziydi. Tushunaladi, qiynaladi. O'shani hisobiga o'zi aslida o'sha to'k ko'paytirishdan olgan yaxshi. Chunki bu o'zimizda zborka bo'lmagan, Xitoy davlatidan ishlab chiqarib, zakaz kelgan. Xitoyda to'k kam emas, O'zbekiston sharoitida to'k kam. O'shani hisobim. To'k kam joylar bor, ko'p, nisbatan ko'p. O'shundaqa joyga 100-110 dollar bilan ish hal bo'ladi. Demak, 1700 ga 100 dollar, 1800 dollar tushadi. 200 dollar mayli ustol olsin, haliga kichikroq joy bo'ladi. 2000 bilan biznes boshlaydi. 2000 bilan biznes boshlaydi. Endi buni dasmiyasiga qanaqa, necha pul rasxod ketadi dasmiyasi? Ya'ni sut olishga 200 ming so'mlik rasxod qiladi, ikkita qozon to'ladi. 550 ming pul qiladi shuni. Az 200 mingda ichida. 200 ming, 200 mingga narsa qara olib ichiga solsa, 550 ming qilib chiqarib oladi shuni. Bemalol hisobda 70% ham deylik, mayli o'sha 250 ming. 70% foyda aniq. U mana soqamda 1 million savdo qilsa 700 ming foyda aniq. Endi qarang, bu yerda 3 ta, ya'ni o'shag'ich turibdi, ya'ni sopa turibdi, uchosi quyadimi? Qarang. İkta qozon bor. Mana yaxshiroq ko'rinyapti. Oq, qora marojni quysa, mana oq, qora chiqaradi. Mana u ekovini aralashtirib chiqaradi. Bu degani 3 xil rangda quyadi degani. Ha, mana mana shunday holatda, mana shunaqa holatda, demak, xohlovchilar qorani o'zini desa, qorani o'zini quyib beradi. Xohlovchilar oq desa, oq o'zini. Yo, ekovini aralashtirib quyib beringsa, buni ham quyishni iloji bor. Shunday, hammasi ishlaydi. Ha, trivadnom ekan-da, ashinisiga qoyil qoldim. Endi qarang aka, meni soham shuni ichidaligi uchun men odamlarni realniroq tarafini olaman. Qarang. Buni olgandan keyin bo'lsa o'sha nima marojnasini sotdi. Kech payt baribir ovqat yeysiz ham idishda tovoq yuvib beyasiz-da. Yuvishi qanaqa bo'ladi? Men to'g'risi apparatlarni mo'l yechiladimi? Qanaqa bo'ladi? Bitta ikkita marojnaxonalarda ko'rganman, yechib bir narsalar qilib yuvishadi. Ashunaqa minus taraflarini ham aytaylik. Bu apparatda yechish shart emas. Hop. Bu apparat yetish shart emas. Hop. Masalan, marojni quydi, ishlab chiqardi. Bitta knopka bilan qotiradi. Bitta knopka yetadi. Kechga yuvishga mana erta degan knopka bor. Erta degan knopkani bosadi. Quyib oladi. Keyin suv soladi. Suv o'zi chay beradi. Apparatni o'zi suvni ichini yuvib beradi. Ichini yuvib beradi. Ochish shart emas. Bir oy, ikki oyda ochgisi kelsa ochsin. Har kuni shart emas. Omashinga qo'shilaman. Bir oy, ikki oyda, ichozi 15 kunda ko'ngillari odamni ko'ngli g'ash o'zidan bo'lib qoldi, ko'ngli g'ash bo'lib qolsa, ochib yub qo'ygan yetmaydi. Lekin kunda majbur bo'lib, rezvasini urintirib kelish shart emas bu. Shart emas. Ha, u taraflama zo'r bo'ldi. Endi qarang, bunga sutni retseptini beramiz dedingiz. Qarang, retseptini o'zi uyda tayyorlab oladimi yoki har doim sizlar bilan suhbatga chiqadimi? Tayyorlab oladi. O'zi. Birinchidan biz bir oyga yetadigan serial beramiz. Apparatga qo'shib bonus sifatida retseptni o'rgatamiz. Uy sharoitida tayyorlaydi. Hech qayerga borish shart emas. Topiladi. Serial har joydan topiladi. Topiladi. U butun O'zbekiston bo'yicha bor. Bu yerga oqib tushadigan, ya'ni o'sha suv turadigan joy, to'g'rimi aka? Bitta orqalarini ham ko'rsatsam maylimi? Orqasi mana shunaqa holatda bo'ladi, akalar. Mana orqa oldisini bu yerda mana sovitadigan, chiqitadigan joylari bor. Bu yonida ham turibdi. Oldi ko'rinishi haqiqatan zo'r ekan. Endi bu degani bittasiga necha litrdan sig'yapti hozir? 5 litrdan 10 litr. 5 litrdan 10 litr sig'adi. Endi aka qarang, siz shu sohada ekansiz. Endi kattaroq marojna purishlar, balki bundan kattarog'ini so'rab qolsa, uni ham olib kelib bera olasizmi? Iloji bor uning. Uni ham iloji bor aka. Demak, bundan tashqari u boshqa variantlari ham bor. Topsa bo'ladi. Beramiz. Zo'r aka, yuvishini aytdi. Yana nimasi qoldi men bera olmagan savolni? Siz o'zingizga ko'p savol berishadi-ku. Ishlata olamanmi degan savolni beradi. Ha, buni to'liq. Umuman tushunmagan odam bizga aloqaga chiqadi, biz apparatni olib boramiz, seriyalari bilan aytamiz, nima kerak, sut bilan shakar tayyorlab qo'y, qolgan seriyani olib boryapmiz deb aytamiz. Olib borib, ochib, ishlatib, qanday tayyorlash kerak, qanday quyish kerak, nimani bosish kerak, videolarini o'rgatib berasiz. O'rgatamiz, videolarini tashab beramiz. Bir oy telefon qilib so'rab turishi mumkin. Liboy beraman, telefonga javob berib xohlasa. Xullas, sotdimi bo'pti, xayr emas. Yo, yosh bola ham bemalol ishlata oladi. Qo'rqmasdan gazni bosish kerak. Vay, zo'r bo'ldi aka. Mana shu joygacha ko'rganlar mana to'liq ma'lumot berdi. Agar biz ma'lumot bera olmagan bo'lsak,
akamiz o'zlariga bemalol telefon qilib olasizlar. Akalar, ko'rib turibsizlar, narxi 1700 dollar, endi sizda 2000 dollar plus bor. Yo boshi biznes boshlamayapsiz, qimmatroq yo uni qilolmayapsiz. Zo'r narsa, mana shu 1700 dollar bor-ku, keyin joyingiz, lokatsiyangiz zo'r joy bo'lsa, mana shuni o'sha bitta sezonda bemalol 2 barobarga chiqarib olasiz. Sababi men ham o'zim ham boshlaganimda aka, u paytda endi bir 6 yil oldingi narsani aytayapman-da, 2000 dollar riskavat qilib olganman. Yo'q joyiga uydagilar nima kimni olding deyishgan. Tavakkalni sok apparat ashu narsalarni olganman-da, o'shanda men yutib ketganman. Sababi yana bir narsada, masalan, tavakkal deganda qishloq bo'lsa, men qishloqda sentri bor. Qishloqda bir chekkasidan prosta tak ochib qo'yib, ish boshlashni maslahat bermaymiz. Maladiz. Lokatsiyaga qarab beriladi. Maladiz. Erkak gap bo'ldi. Lokatsiya bo'ladi, yaxshiroq odam gavjum bo'lsin. Parkda atrofi, bozorda atrofi, yo qishloq bo'lsa ham gavjum joy, sentri bo'ladi-ku. O'shandagi joyga qo'ysa, ish beradi. Agar hech kim yo'q joyga ish bermaydi, bundan zo'r ham ish bermaydi. Maladiz. Shu gapni zo'r gap aytdilar. Buni tushungan tushundi, lekin erkak gapni aytdilar. Mana akalar qancha zarur bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Ayron apparati deysizmi, sok apparati deysizmi, bular ham bor. Kimlardir hozir ham oqtarib o'sha olib qo'ymoqchi bo'ladi. Murojaat qilsalaring akamizni qancha desalaring o'shancha bor ekan. Yana bundan tashqari, xudo xolasa bizni kuzatib olsalaring, biror oyda yana ko'pgina, yana bundan ham tovar yana ko'p bir xilda keladi deyapsa, ko'pgina keladi deyapsa. Keladi yaqinda. Aka shu joyda bitta narsa qiziqarli yopib oldi. Qani? Siz o'zingizdan birinchi qo'l ekansizlar. Kimdir savdogar. Sizlar bilan hamkorlik qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Ya'ni tirichilik qilsa unga kelishalasizlarmi? Optimga gaplashamiz. Optimga gaplashasizlar-a? Zo'r bo'ldi aka. Yana bitta narsasi odamlarga qulayi. O'zbekistonni xohlagan burchagidan telefon qiladi. Zalog olinmaydi. Endi hamma bir-biriga ishonadi. Mujikmi? Mujik bir-biriga ishonadi. Aytiladi, biz olib borib ko'plar ishonmay, olib kelarmikan? Yo'q. Telefon qiladi. Konkretni gaplashib olamiz, lokatsiya tashlaydi, biz olib borib qo'liga topshirib pul olamiz. Boshidan zavol. Oldindan pul olinmaydi. Va zo'r gap aytdilar. Akalar, mana shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Bo'ladigan gap bo'ldi. Hali baxta qo'yib, ubali, bubul bo'lmadi. Realnisini aytdilar. Biroq garantiya ham beryaptilar va o'sha ovori o'rnatib berish deganga cho'r pul olmayman deyaptilar. Mobodo bir aksa o'sha yerda qaytarib olib ketaman deyaptilar. Joyiga almashtirib beraman. Joyida o'zi almashtirib beraman deyaptilar. O'zi umuman-da bunaqa imkoniyat yana qanaqa bo'ladi. Akalar, shu joygacha ko'rganlarga do'stlaringizga podlitsiya qilib qo'yinglar, yoqqan bo'lsa albatta like bosib kommentariyalarni yozib boringlar. Hammasini o'qib boryapman. O'shanga qarab nima deydi? Biz xato qilayotganmiz, xatolarimizni yo'qotyapmiz. Akamizga savollar bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlarga bemalol telefon qilishlari mumkin. Narxlari aka buni misol yozgi kelish sezonida oshadimi, qanaqa bo'ladi? Xudo xohlasa oshirmaymiz. Oshirilmaydi. Hozirdan minimalni, normalni narxga qo'yib qo'yibmiz, oshirmaymiz. Shu joygacha ko'rganlarga rahmat deymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.